Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi sizlar bilan o'tadigan mavzumiz ko'hlar implantli bolalarda nutqiy tizim va og'zaki nutqni rivojlantirishning o'ziga xosligi hisoblanadi. Bugungi mavzumizning rejalari mavjud. Bu rejalar ko'hlar implantli bolalarda nutqiy tizim rivojlanishining o'ziga xos jihatlari. Birinchi rejamiz. Ikkinchisi, og'zaki nutqni shakllantirish bosqichlari va asosiy metodlari hisoblanadi. Uchinchi rejamiz, nutqni rivojlantirishda pedagogik va psixologik qo'llab-quvvatlashning ahamiyati. Endi mavzuyimizning asosiy qismi ko'hlar implantati nima va uning bolalardagi roli. Ko'hlar implantat o'rta va chuqur eshitish nuqsoni bo'lgan bolalarga tovushni idrok etishni ta'minlovchi neyroprotezdir. Tashqi va ichki komponentlar qurilma tashqi mikrofon, nutq protsessori va ichki stimulyatordan iborat bo'lib, eshitish nervini elektron stimulyatsiyasi orqali rag'batlantiradi. Jarrohlik xavfi. Jarrohlik amaliyoti zamonaviy tibbiyotda yuqori xavfsizlik darajada o'tkaziladi. Ko'pchilik bolalar operatsiyadan keyin tezda tiklanadi va ambulator sharoitda uyga qaytadi. Nutqiy tizim va og'zaki nutq rivojlanishining asosiy xususiyatlari. Nutq murakkab ruhiy faoliyat bo'lib, asosan eshitish orqali idrok etiladi va taqlid yo'li bilan shakllanadi. Keyingisi, diagnostika va nutq nuqsonlarini aniqlash. Ko'hlar implantli bolalarda nutq nuqsonlarini aniqlash uchun maxsus psixologik pedagogik diagnostik metodlar qo'llaniladi. Masalan, birinchi skrining, eshitish va nutq qobiliyatini dastlabki baholash. Keyingisi, differensial tashxis, nutq rivojlanishidagi qiyinchiliklarning sabablarini aniqlash. Keyingisi, individual xususiyatlar, har bir bolaning shaxsiy ehtiyojlari va imkoniyatlarini baholash. Diagnostika natijalari asosida har bir bola uchun individual reabilitatsiya dasturi ishlab chiqiladi. Bu esa maksimal samaradorlikni ta'minlaydi. Reabilitatsiya va nutqni rivojlantirish jarayoni. Ko'hlar implantdan keyin samarali nutq rivojlanishi uchun muntazam va uzoq muddatli reabilitatsiya jarayoni zarur hisoblanadi. Nutq terapiyasi, logopedlar bilan individual mashg'ulotlar, fonematik idrok, artikulyatsiya va lug'at boyligini rivojlantirishga qaratilgan. Keyingisi, eshitish mashqlari, tovushlarni farqlash, nutq tushunishi va qabul qilish ko'nikmalarini kuchaytirish uchun maxsus mashqlar hisoblanadi. Keyingisi, mayda qo'l metodikasi, barmoqlarni rivojlantirish mashqlari nutq markazlarining faoliyatini rag'batlantiradi va og'zaki nutqni shakllantirishga yordam beradi. Bunda ota-onalar va pedagoglarning faol ishtiroki zarur bo'lib, uyda va ta'lim muassasalarida doimiy qo'llab-quvvatlash reabilitatsiya natijalari sezilarli darajada yaxshilashga yordam beradi. Nutq rivojlanishida yuzaga keladigan qiyinchiliklar. Ko'hlar implantati foydalanuvchilarida nutqni tushunish va talaffuzda individual farqlar kuzatiladi. Bu har bir bolaning eshitish tajribasi va miya moslashuviga bog'liq. Artikulyatsiya qiyinchiliklari. Ba'zi bolalarda tovushlarni aniq talaffuz etishda qiyinchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Keyingisi, fonematik idrok, tovushlarni farqlash va ularning ma'nosini tushunishda ba'zi bir muammolar kuzatilishi mumkin. Keyingisi, psixologik va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash. Bu omil nutq rivojlanishini yaxshilashda va bolaning o'ziga xos ishonchini oshirishda muhim rol o'ynaydi. Zamonaviy yondashuvlar va metodikalar. Ko'hlar implantli bolalarda nutqni rivojlantirishda innovatsion va samarali metodikalar qo'llanilmoqda. Masalan, o'yin texnologiyalari. Bolalar o'yin orqali nutq ko'nikmalarini oson o'zlashtiradi va bu jarayonni qiziqarli qiladi. Keyingisi, individual dasturlar. Har bir bolaning ehtiyojlariga moslashtirilgan o'quv dasturlari maksimal natijalar beradi. Keyingisi, texnologiyalar, interaktiv ilovalar va raqamli resurslar yordamida nutqiy ko'nikmalarni yanada samarali rivojlantirmoqda. Pedagoglarning malakasi va doimiy ravishda yangi metodlarni o'zlashtirishi bolalarda nutqiy rivojlanishni muhim kasb etadi. Sizlar bilan bugungi o'tgan mavzumiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.